Ketdi. Iye, mashinang qani? E, зарядка si tugab qolibdi, adamnikini ovola qoldim. Bo'laqa, do'kon yopilib qoladi. Yur, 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 ketdi. Hayda. Ye. Onasini emsin, qarab qo'ysalar bo'lmaydimi benzinga? Nima bo'pti? Tush. O'chdi mashina. O'zicha qarib sal befarosatroq bo'lib qolganlar. Qarab qo'ysalar bo'ladi-yu, to'g'rimi? Sanchi? Tushunmadim. Falon pulli inomarkada yurasan. Atangni mashinalarini ahvolini qara. O'zing qarab qo'ysang bo'lmaydimi? Yana uyalmay adamni mashinalari deysan. I farosat haqida san umuman gapirma, xo'p? Ya o'rtoq, bilasan-u, mani vaqtim yo'q. Man nima deyapman, san nima deyapsan? Bola, sal o'zingni yig'ishtirib ol, xor bo'lasan. O'zing ketur. Bormayman san bilan. Turshay. Atangni mashinalarini ahvolini qara. Yana uyalmay adamni mashinalari deysan.